To'ylar biram zo'r o'tdi va keliningizga hammani havas keldi. Ha, endi hammani havasi keladi. Pishir kuydirib choch yuboradi. Ingliz tilini bo'lsa suv qilib ichib yuborgan. Voy opajon, aytgancha, Ueltsni nechi edi? Voy, Mohiraxon, dalada o'sgani shundoq bilinadi. Uelts emas, Ilts, Ilts. Yo 7, yo 8. Voy, zo'r ekan a. Bolalarimizni ham olib kelsak bo'lardi. Voy, rostdan ham olib kelsak bo'lar. Ha, olib chiqinglar. Qo'shilay bekor etdilar-da. Kelin, hamma ovqatni qilishni bilasizmi? Hammasini bilaman, adajon. Bitta podshuba qilib bering. Xo'p, bo'ladi. Faqat shunda ishlarimni qilib oling. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Shu qizimga pishir kuydirdan o'rgatsangiz, yaqinda uzatiladigan. Xo'p, bo'ladi. O'z vaqtingiz bormi? Voy, g'irt bekorchiman. Ana har kuni chiqasan. Aziz, kelin ingliz tilini bilakan u. Bolam darsini qildirib qo'ysin, jiq qiynalib ketdi. Oyim aytdilar menga tort pishirishni o'rgatarkan. Kelin, o'qishga tayyorlanyotgandim. Bir ikkita narsani tushunmayotgandim, o'shanga yordam bera olmaysizmi? Kelin podshuba bo'lib qolmadimi? Bonuxon, kechqurun yurishim bor edi. Menga Napoleon pishirib bering. Xo'p, bo'ladi. Azizbek, yengillik bormi? Shunaqa chuqurmasanglar bo'lib qoladi. Nima dedi? Yo'q, hech narsa, bering qo'lingiznikini. O, o'zingni norinmi? Yo'q, Matlubaniki emas. Ha, bo'pti, ovqat sus. Hali ovqat qilishga ulgurmadim. Shundan yeyman. Yemang. Ha, yeyman. Aka. Bugungi darsimiz present simple, am, is, are. Kelinlar tayyor emas. Qo'shni bolalari chiqib qoluvdi. Yaxshimisiz, Azizbek? Sizga nima bor, Obid aka? Green card o'ynavdim. Chiqib qolar deb mabodo o'rganib qo'yyapman-da. Nima edi, kelin? Tayyorla tez. Podshuba tayyor bo'lib qolmadimi? Hozir bularni kuzatib boray, adajon. Aziz, kelin oldiga olib chiquvdik bolalar. Yuringlar. Biz o'sha joyga boramiz. Qayerga? Ish bor, yuringlar, yuringlar. Ketamiz. Aziz, bu yerga nega keldik? Bu Cambridge o'quv markazi. O'zbekiston bo'ylab 14 ta filiali bor. Bu yerda bitirgan minglab o'quvchilar IELTSdan 7 plyus olishgan. Gap yo'q. Cambridge sertifikatini qo'lga kiritsa, O'zbekistondagi 10 dan ortiq universitetga ingliz tili imtihoni solinadi. Serios? Ha, bolalarni o'sha yoqqa olib keling, iltimos, maniki chiqmanglar. O, chiqmaymiz, ketdik. Voy opa, keliningiz tilla ekan. Hamma narsani bilar ekan. Voy, nimasini aytasiz? Ukol капельница larni chochib yuborar ekan. Ay, rostdanmi? Ukollarga olib chiqib tursak bo'lar ekan. Yo, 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 yo. Kir ichkariga, kir. Bo'lmaydi bu, капельница qilish bilmaydi. Подпой berib o'ldirib qo'yadi. Тупой bu, тупой qizga uylanganman man. Oyi, anaqa kelin tutxonada hozir qayerda topib bering. Tutxona bor edi, bilganmisiz? Kirib ketishdi. Voy, adajon, qo'rqib ketyapsizki, podshuba qilib beryotgandim. Yo'q. Adajon, qilib beraman hozir. Rahmat, ko'chaga kel.